Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yuza o'lchov birliklari haqida gaplashamiz. Agar orangizda ustozlar ham bo'lsa, bu videodan albatta dars jarayonida foydalanishingiz mumkin. Agar videodan foydalanishda qiynalsangiz, u holda buning slayd ko'rinishini kommentariyada yozilgan Telegram kanaldan bemalol ko'chirib olishingiz mumkin. Bizni mehnatimizdan biror kishi foydalansa, biz juda xursand bo'lamiz. Shuning uchun ishlamoqdamiz. Marhamat, tomosha qiling. Bir santimetrga bir santimetrlik katak, bir santimetr kvadrat o'lchamga ega deyiladi. Ya'ni mana shu katakning o'lchami 1 santimetr kvadrat. Bo'yi ham, eni ham 1 santimetrdan iborat bo'lsa, ana shunday deyiladi. Undan keyin 1 desimetr kvadrat degan yuza o'lchov birligi keladi. 1 desimetrga 1 desimetr bo'lish kerak. U kvadratning kattaligi. Mana e'tibor bering. 1 desimetrga 1 desimetr. 1 desimetrimizda 10 ta santimetr borligi uchun 10 santimetrga 10 santimetr bo'ladi. Va bundan ko'rinadiki santimetrlardan 10 tadan joylashadi bo'yi va eni tomon. Ya'ni mana shu kichkina kvadratchalardan 100 ta sig'adi. Bu nima degani? 1 desimetr kvadrat 100 santimetr kvadrat ekanligini anglatadi. Yoki bo'lmasam mana 10 santimetrga 10 santimetrni ko'paytirsak 100 santimetr kvadrat. Ko'pchilik o'quvchilar 1 desimetr kvadratni 10 santimetr kvadrat deb adashib qolishadi. Shunga ehtiyot bo'lamiz. Ana endi yuza o'lchov birliklarini boshqa ko'rinishlar bilan tanishib o'tamiz. Avval oddiy uzunlik o'lchov birliklarini eslatib o'taman. Bu biz uchun muhim. 1 santimetr 10 mm, 1 desimetr 10 santimetr va 100 mm'ga teng. 1 metrimiz 10 desimetr, 1 metr 100 santimetr va ana shu 1 metr 1000 mm'dan iborat. Bular hozir bizga kerak bo'ladi. Ana endi 1 santimetr kvadratimiz, demak 10 mm'ga 10 mm o'lchamda bo'ladi. Natijada u 100 mm kvadrat bo'ladi. 1 desimetr kvadratimiz esa 100 santimetr kvadrat. Chunki mana 1 desimetr 10 santimetr, 10 ni 10 ga ko'paytirsak 100 santimetr kvadrat bo'ladi. 1 desimetr 100 mm bo'lgani uchun ana endi mana buni ham 100 santimetr kvadratni ham yana bitta 100 ga ko'paytiramiz. Natijada 10000 mm kvadratga teng bo'ladi. 1 metrimiz 10 desimetr bo'lgani uchun 1 metr kvadrat 10 ko'paygan 10, ya'ni 100 desimetr kvadrat bo'ladi. 1 metr 100 santimetr bo'lgani uchun esa 1 metr kvadrat 100 ko'paygan 100, ya'ni 10000 santimetr kvadrat va nihoyat 1 metr 1000 mm bo'lgani uchun 1 metr kvadratimiz ana shu 1000 ni 1000 ga ko'paytirilganiga teng, ya'ni 1 million mm kvadratga teng bo'ladi. Bundan tashqari yana R degani yuza o'lchov birligi bor, u 100 metr kvadrat. Va gektar degan yuza o'lchov birligi bor, 1 gektarimiz 100 R ga teng va 10000 metr kvadratga teng. Bunga yana keyinroq alohida to'xtalamiz. 10 metrga 10 metr o'lchamdagi yer maydoni yuzasi 1 ar deb ataladi. Ya'ni 10 metrga 10 metrni ko'paytirsak 100 metr kvadratlik yuzaga ega bo'lgan joy 1 ar deyiladi.
agar uzunlik 20 metrga 10 metr ko'rinishda bo'lsa, unda bu 2 ar bo'ladi. Ya'ni mana shu 1 ardan 2 ta shu yerga joylashadi. Mana e'tibor bering. Aslida esa bu to'g'ri turibchak yuzin topish uchun 20 metrni 10 metrga ko'paytiramiz. 10 ni 20 ga ko'paytirsak 200 metr kvadrat. Ya'ni 2 arga teng bo'lar ekan. O'lchamlari 100 metrga 100 metr ko'rinishidagi maydonning yuzi 1 gektar deb ataladi. Ya'ni 100 ni 100 ga ko'paytirsak 10 ming metr kvadrat bo'ladi. Ana shunday o'lchamdagi yuza 1 gektarga teng bo'ladi. Agar o'lcham 100 metrga 200 metrli to'rtburchak bo'lsa, u holda 2 gektar bo'ladi. Chunki mana shu yuzadan ikkita joylashadi. Boshqacha qilib aytganda 100 ni 200 ga ko'paytirsak 20 ming metr kvadrat bo'ladi. Ha, bu 20 ming ning ichida 10 mingdan 2 dona bor, ya'ni 2 gektarga teng bo'ladi. Endi hayotda qayerlarda yuzalardan foydalanamiz? Ozgina eslatib o'taman. Mana bu plitkalarga e'tibor bering. Bular hammasi kichkina yuzaga ega, ya'ni santimetr kvadratga ega. Bular birgalikda katta yuzani metr kvadratlarini tashkil etadi. Uyingizda ustalar ishlaganda, mana shunday plitkalarni terganda e'tibor bersangiz, ular xizmat haqqiga metr kvadratiga olaman deydi. Ana shu metr kvadratiga olaman degani qilgan ishining yuzasini yuzasiga nisbatan olaman degani bo'ladi. Hayotda ana shunday yuzalarga doir holatlarga duch kelasiz. Yoki mana bunday shakldagi plitkalar terishda ham yuzalarga e'tibor beriladi. Shular hammasi bizga yuza o'lchov birliklarini bilishimizni taqozo etadi. Undan keyin ar degan o'lchov birligi haqida gaplashdik. 100 metr kvadrat 1 ar. Ular hovli maydonlarini, kichikroq yer maydonlarini o'lchashda ishlatiladi. Biz uni hayotda sotix deb ataymiz ko'proq. 6 sotixdan iborat uyimmi, 8 sotixdan iborat deb gapiramiz. Ana shu aslida ar degan yuza o'lchov birligidir. Katta katta ekin maydonlarini esa gektarda o'lchanadi, chunki ular juda katta bo'ladi. Bo'yi va enini ko'paytirib, uni metr kvadratga aylantirgandan so'ng unga qarab gektarlar kelib chiqadi. Mana shunday, mana bug'doy zorlar, maysa zorlar, dalalar, paxta dalalari hammasi gektarlarda, bog'roqlar gektarlarda o'lchanadi. Shuning uchun gektarlarni ham bilib qo'ysak, bizga yomon bo'lmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'ysangiz, bizga biroz yordam bergan bo'lasiz. Yoqmasa bosmang.